Shundoq chiroyli o'tirib turing. Quloqlarimizni ochib tinglasak, darsni yaxshi o'zlashtiramiz. Demak, bu meni yozuv chizig'im ekan. Sizni daftaringizdagi yozuv chizig'i bilan bir xil ekan. Qarang, shu yozuv chizig'ini ustki qismidan boshlayman. Bog'ladim, qorinchasini to'qladim. Oson ekanmi? Keyin yana bir marta takrorlaymiz. Yozuv chizig'ini ustidan boshlanadi S harfi. Demak, sharchani kichkina puflaymiz, qorinchani to'qlaymiz. Mana shu yerda S harfimizni yakunlaymiz. Keyin unga men sizga bosh S harfiga qanday qilib harflar ulanishini o'rgatib qo'yaman. Birgalikda quloq solib, ko'zlarimiz qayerda turadi? Doskada tursin. Yaxshi qarang. Yana bir marta qo'lima harakatiga Mustafa diqqat bilan qarab turing. Ustki chiziqda yana sharchani pufladim, qorinchasini to'qladim. Qo'lim uzayamanmi? Yo'q. Qarang, shu yerdan orqasiga qaytdim. Va endi kichkinagina qo'l chiqaryapman. Yarim oyni to'ldiramiz. Qaysi harf hosil bo'ldi? O harfi hosil bo'ldi. O harfi kichkina o bosh tomonidan qo'lni beradi. Qo'lini chiqaryapman. Tayoqcha, hop, birgalikda o'qiymiz. So'ni. Yana bir marta. So'zi hosil bo'ldi. Endi keling ikkinchi so'zimizni yozishni o'rgataman. Yana chiziqni ustidan boshladim. Qorinchasini to'qladim. Orqamga qaytyapman. Qarang, qanday qaytyapman. Xuddi shuni o'zidan qaytdim. Qo'lini uzatdim. Birinchi ilmoqcha, ikkinchi ilmoqcha qaysi harf hosil bo'ldi? Kichkina u hosil bo'ldi. Kichkina o'zini oyoq tomonidan qo'lini uzatdi. Ilmoqcha. Men yozib bo'ldim. Qo'limni uzdim. Shundan so'nggina T harfini belbog'ini bog'lab qo'yaman. E'tiborli bo'ling, ha? Hech qachon so'zni o'rtasida to'xtatib, uni tinish belgisini qo'ymang. So'zni yakunlab bo'lib, keyin tinish belgisini qo'yamiz, ha, bolalar. O'qiylik chiqadi. Sut. Yana bir marta. Sut. Barakallah. Demak, biz S harfiga doir nechta so'zni yozdik? Son va sut so'zlarini yozdik. Navbatdagi so'zning oxirgisi. Qarang, sizga qiyin bo'lmasligi uchun eng oddiy so'zlarni tanlab olyapman. Yana bir marta sharchani pufladim, qorinchasini to'qladim. Orqasiga qaytyapman. Yarim oyni to'ldiramiz. Ilmoqcha qaysi harf hosil bo'ldi? Barakallah. Tayoqcha. Qaysi harf hosil bo'ldi? Yana yarim oyni to'ldiraman. Ilmoqcha qaysi harf hosil bo'ldi? Endi bo'g'inlab o'qiymiz. Sana so'zi hosil bo'ldi. Buguncha hozir sizlar bilan mana shu so'zlar va bosh S harfini yozishni mashq qilamiz. Hammamiz tayyormizmi? Nima qilish kerak? Shoshilmaymiz.